Mana, выбор присоска lar narxini ko'ryapsizlar: 1500, даже 1500 manometr, 2500 akkumulyatorlik. Qo'y mashinka so'ragan akalar, 4500 rubl, болгарка 6000, 4500, 4000, полировочный 3000, 2500. Keyin головка lar traktorchi tog'larga videoni jo'natib qo'yasizlar, 2500. Assalomu alaykum, aka ukalar! Bizda полный yangi tovarlar kelgan. Firma Rozayn, 4 в одном шуруповёрт lar arzon narxda chiqadi, болгарка lar, mikser полностью. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib qo'ying. 4 в одном, e'tibor beramiz, aka ukalar. Ikkita batareyka komplektda, 3 amperlik batareyka, 21 volt yozilgan, 20 volt. Mana bunday perforator, o'zingiz ishlatgan щётка, 4 в одном. Uchta rejim bor perforator. Mana shunday шуруповёрт, 13 patronda, бесщёточный, мощный шуруповёрт, гайковёрт, adashmasam, 550 nyuton bo'lishi kerak. Ha, 550 nyuton, uch xil rejimda bo'lishi, uch xil rejimda bemalol mashinaga ish beradigan. Endi болгарка бесщёточный, hammasi бесщёточный. Болгарка ham uch xil rejimda ishlashi zo'r ekan. Обычный sekin aylanardi bular четко, нормально болгарка. Shu narxi 10 000 rubl, 4 в одном, bir yil garantiyasi bor. 4000ga mana bunday 3 amperlik bo'lishi kerak, ikkita 3 amperlik болгарка 4000ga. Mana болгарка ni o'zi отдельно, uch xil скорость da, бесщёточный. Bular hammasi suvda ham ishlaydi. Ikkita batareyka быстрый зарядка 4000 rubl. 3500 rublga mana shu, yana shunday katta batareykada, 3 amperlik batareykada, 21 volt, 13 patron, 13 patron. Mana shu orqasi temirlik, 3500 rubl. Bu 4500 edi, aksiya ketyapti. Endi qarang, 3000 rublga mana 1,5 amper, 1,5 amper, 13 patron. Bu ham 13 patron, 3000 rubl. Endi 10 patronda kichkina mana потолок гипсокартон cha akalarga aytaveramiz. Ikkita rejim, трещотка, щётка, трещотка sini bunday qo'yamiz. Mana shu, buni narxi 2500 rubl, ikkita batareyka. Buni hammasiga bir yil garantiya. Bunday виброприсоска 1500ga, e'tibor beramiz. Mana, tekis joyiga qo'yamiz. Mana bunday yengil щётка ni, так, havoni chiqaramiz buyoqqa. Bunday. Keyin manometrda 1500 rubl. Manometrda bu ham 1500 rubl ekan, aka ukalar. Mana plastmasini olamiz. Oson. Mana batareykalik, aka ukalar, mana batareykalik, e'tibor beramiz. Так, batareykasini qo'yamiz, plastmasini olamiz. Ko'ryapsizlar, 300 kilo deb qo'yibdi, 500 даже. Bunday o'chiramiz, четкий. Lazerning batareykasi, ichida bir dona batareyka, зарядник, 2500 rubl. Qo'y mashinka, firma Rozayn. Bunday qo'y mashinkamiz, e'tibor beramiz, aka ukalar. Mana, tishlarni ham o'zgartirishibdi. Скорость lik, 4500 rubl. Cho'pon tog'lar, katta болгарка, поворотный ручка, 6000 rubl, 4500 rubl. Mana, hammasiga bir yil garantiya, 4000 rubl. 180 bo'lishi kerak. Так, bu болгарка 150 ekan, 1400 vatt, 4000. 3000ga 125, uzun ruchkalik, 125. Aha. Keyin mana bunday moshina, регулировка скорость, 2500 rubl. Aha. Keyin mana полировочный mashinka, 4000 rubl, лобзик 2500, регулировка скорость, быстросъем, подсветка. Keyin mana mashina, мощный лобзик. Bu ham быстросъём, 3,5 ming rubl. Oldin shu ham 4,5 ming bo'lgan. Регулировка si bor, chamadonda запас щётка si bor, 1 yil garantiya bo'lgan. Циркулярка, 185 disk ketadi, 3000. Bunisiga ham 185 disk ketadi, 1700 vatt. Bu ham 3000 rubl. Mikser, uchidan насадка si ham bor komplektda, 4000 rubl. А так 2,5 mingga mikser bor, bu мощный variant. Головка lar 2,5 ming, 3,5 ming, 41gacha. Keyin mana traktorchi tog'larga ворот, полный трещотка, вороток, полный комплект 6000, perforator 3000 rubl. Так, boshqa xil variantlar ham bor. Bizning adreslar bilasizlar: metro Marino, beshinchi metro To'pliston, to'rtinchi.